Kebap aytdi, birinchi kuni, ikkinchi kuni bo'lsa kerak. Ko'zim bir ochildi-da, juda xo'rligim keldi. Men buyoqda xo'r bo'lib yotaman, men bunaqangi yoshdamasdi, men bir ko'chani bir g'arib qolasmasdim deb. Moskvadagi restoranlarning birida ishlayotgan 39 yoshli Alisherning qo'lida kerosinli uskuna portlab ketdi. Povar mesnik, zagatovshikman. Vaqtlari bo'lgan uchun mangalda ham meni bo'ynimga qo'yib qo'ydi. Sen qilasan deb. Qilmayman desam ham qilasan dedi. Keyin endi qibotdim, bu yerda go'shtni kesayotgan joyimda bu yerda zakaz tushib qoldi. Давай побыстрее, дядя, 9 минут времени у тебя, деді. Көмірді оқаман деп, ана розжигті таярладым да, мангалы сепірей тұрген, тезір алып, көмірді оңдырай тұрген нәрсе, керосин. Оны арасы көмір өчкен деді. Розжигті блогы барады. Блог тәгі де тұрды. Блогтан ені розжигті шыны аштым да. Шыны мангалыға сепірмен десем, өзі розжиг портлады, қаттық портлады. Portlab o'zimga sachiradi, kipolni basharamga, yuzimga, ko'kraklarimga sachirish oqibatida yondim. Yonish kuchli bo'lib ketdi. O'chirolmadim. Muhojirning aytishicha restoranda 10 ga yaqin ishchilar ishlagan. Ular orasida 2 kishigina o'zbek edi. Bu falokatga o'sha paytda oshxonada bo'lganlarning barchasi guvoh bo'lgan. Ammo hech kim yordamga shoshmagan. 4-5 kişi yürüptü, 5 kişi türüptü, uçuruş ki hareketten okuyken yok. Oy da kur bakır, tamı çakıp yaptı. İki tasar asım karşı başla vardı. Yürüp taş harika çıktım. Yanıp durup yürü yapın indi. Onu ben korku git yapın da. Ölümden korku git yapın da. Yakıp vurdum özüm, yakıp vurdum. Özüm de taş harika, nerek hakka çıktım, taş harika çıkıp. Gazonga ishqaladim, qolovni o'zim bir amallab o'chirdim. Keyin asta o'zim tashadim da, o'ylanib turib, men o'ldim dedim. Shu paytda restoranda ishlaydigan ikkinchi o'zbek kelib qoladi va tez yordam chaqiradi. Asta kislorodda sun'iy nafas yotibman. Chap qo'lim yaxshiroq ishlardi. Kislorodni uzib tashadim bir amallab. Yaxshi medsestra bor edi shu paytda. Yugurib keldi. Kislorodni qaytadan uladi. Ruschalab endi sen nima qilyapsan dedi. Tinchlik keldi, og'riqni yo'q qilib keldi-da. O'zim bilmagan qoldi. O'lib qo'ya qolayin birna ko'ra dedim. Osongina qutulaman men. Tuzalishim qiyin buni dedim. Alisher o'ziga kelib davolanish bo'limiga o'tkazilgandan so'ng unga telefonini berishadi. U otasi bilan gaplashish uchun uyiga qo'ng'iroq qildi. Ammo u og'ir yotgan paytida otasi vafot etgan. Bu xabarni oila a'zolari undan bekitishgan ekan. Alisherning shifoxonaga tushganiga 1 oydan oshdi. 3 operatsiyani boshidan kechirdi. Hozirda uning umumiy holati yaxshi tomonga o'zgarib boryapti. Ammo tezroq uyga ketgisi kelayotganini aytadi. Vrachlar juda qo'ldan kelgancha juda kuchli qaradi. Millatchilik qilmadi menga. Nimagadir juda yaxshi davoladi. Nimaga unaqa deyapsan, boshqalar millatchilik qildimi? Bir xillar boyagi mezistrlar millatchilik qilardi. Yotgan joyimda qiynalib yotibman. Tagingni almashtiramiz deb uriyib, turtib turtib tayman deb undaqa qo'ygan almashtiramiz deb. Turolmayman, qiynalaman desam. Tur deb siltab, yonboshiga siltardi, tagimni almashtirib, yana bir tomon almashtirib. Ukol kerak, men ukol qilinglar, biz bo'lishi desam, hech narsa kerak emas deb oqshomlikka tashlab chiqib ketardi. Oqshomda uxlolmasdim, hech bo'lmasa uyqu dori beringlar desam, yo'qol vobshe derdi, jim bo'lardi, sen dedi, sen yaxshi emaslar, sizlar o'zbeklar yaxshi emaslar deb yuborardi, bir xillar